لك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلمى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي السلام بلان تجويد تن درس مزد دوامي اتكزامز إن شاء الله مد قرآن كريم داقة مد أحكام مد السيلة الصغرى maddus silatu sug'ro maddus silatu sug'ro nima maddus silatu sug'ro shuki qur'oni karimdagi hu domir ya'ni ha domirlar bu asosan <coughs> muzakkar ya'ni erkak jinsi uchun ishlatilinadi ayol jinsi uchun emas erkak jinsi uchun va mufrot birlik bitta erkakka ishlatilinadi va g'oyib shuni esdan chiqarmib g'oyib degani o'zga ya'ni o'zgani er jins birligi uchun ishlatadigan ha uddomir shu nima bo'ladi maddusila mana shu domirimiz shu domirimiz agarda agarda ikkita harakatli harfni o'rtasida kelib qolgan bo'lsa ikkita harakat o'zi ham harakatli bo'lib turib ikkita harakatli harfni o'rtasida kelib qolsa agar dommali bo'lsa shu ha uddomir ha uddomir -ud dommali bo'lsa ya'ni uli bo'lsa vau wow, unga qo'shiladi kasrali bo'lsa ya qo'shiladi ikki harakat miqdorida cho'ziladi ikki harakat miqdorida cho'ziladi masalan kitabuhu uning kitobi degani arab tilini bilgani kita buhu uning kitobi ya'ni o'zganing er jins birligi shunga qaytadigan domir mana shu domir nima deyiladi silatu sug'ru maddu silatu sug'roda shu ishlanadi u ikki harakat miqdori cho'ziladi mana lavhamizda hozir o'rgatamiz yana ham tushunarli bo'ladi qaranglar madduug hua silatu hau silatu ha idomi ha udomirni bog'lash nimaga vouga va qarang yoga vovga bog'laymiz agardahomiz hamiz mana bu mana bu domir hamiz domma bo'lsa dommali bo'lsa vovga qo'shib o'qilinadi vovga qo'shilinadi agar kasrali bo'lsa ya qo'shilinadi mana qur'oni karimda hozir masalasi keladi masalan kitabu hu desangiz kita hu humiz domir ya'ni ha u ha ha u domir va muzakkar uchun g'oyib uchun kelayotgan ana shu dommali bo'lgan bo'lsa kitabuhu deb turib vov qo'shamiz ikki harakat miqdorda cho'zamiz kitabuhu deb agar kasrali bo'lsa masalan rojiihi rojihi deb ya qo'shamiz unga ya qo'shamiz ya qo'shib ikki harakat miqdorida nima qilamiz cho'zamiz vov ham ya ham mad harflaridan mad harflaridan qarang Digan digan. Yok, wow, bu g'oyibil muzakkar ya'ni muzakkarning o'zganing o'zgani g'oyib degan o'zga degan oldida yo'q hozir muhattob emas o'zganing er jins birligi uchun o'zganing er jins birligi uchun kelgan hau domirni vovga bog'lab o'qilinadi vov agar bu vovga qoshib o'qilinadi o'qilinadiha hamis dommali bo'lgan bo'lsa yoga qo'shilib o'qilinadi agar yo nima kasrali bo'lsa tushundiranan yana bitta shart bor qachon bunday o'qilinai shu domirimiz ikkita harakatli oldi ham oldidagi harf ham o'zidan keyingi harf ham harakatli bo'lishi kerak oldidagi harf agar sukunlik bo'lib qolsa bu qoidadan chiqib ketadi keyingidagi harf sukunli bo'lib qolsa bu qoidamizga bu shart topilmaganligi uchun u cho'zilmaydi u nima qilmaydi cho'zilmaydi demak qarang misolga o'tamiz innahu ala rojiihi qodir qarang innahu bularni qoidalarini o'tib bo'ldik biz nun va min mushaddadgun martabalarini o'tib bo'ldik bu yerda akmal matakun ushlab turiladik eng komil ko'rinishda innahu hu hu deb cho'zyapmiz qarang bu yerda bizni mana ha deganimizdan maqsad shu edi ha deganimizdan ha u domir deganimizdan maqsad shu edi mana shu domirimiz qarang o'zi dommalik o'zi dommalik keldi va oldidagi harf harakatlik -har harakatli degani xoh kasra bo'lsin xoh domma bo'lsin nima bo'lsa ham harakatlik harakatlik vu o'zidan keyingi harf nima ayn bu ham harakatlik demak shartimizga to'la mos keldi mana shuning uchun mana bu hamiz domma bo'lsa nima bo'ladi vov qo'shib o'qilinadi vov qo'shib o'qilinadi innahu mana qarang xuddi shu shaklda innahu innahu ala mana kichkina vov qo'shilib qo'yyapti kichkina vovcha bor qur'oni karimga e'tibor beringlar qur'oni karimda maddu silatu sug'roda mana shu hadan keyin domir hadan hadan keyin kichkina vovcha qo'yib qo'yiladi bu degani ikki harakat miqdorida cho'zing degani ikki harakat miqdorida cho'zing degan innahu ko'p cho'zmaysiz innahu ala İnna ala innahu deb ham ketmaysiz innahu hu, hu... ikki harakat miqdorida cho'zasiz madni bildik o'zi mad degani nima degani cho'zishlik ovozni uzaytirishlik ziyoda qilishlik degani innahu ala ihu mana shu yerda shartga tushundilaring to'liq ha hamiz vovga vovga vov qo'shildi qo'shildi deganimiz siyla degani nima uchun mad sila dedik qo'shilish degani vovga qo'shildi vov dommali bo'lgani uchun nima mana hamiz dommali bo'lgani uchun nima bo'ldi vou qo'shilib o'qildi bunga hu bo'lib ihlamana bu yerda ham ikkinchi shartimiz topilyapti mana hamiz kasrali kelyapti hamiz kasrali kelgan paytda nima qilamiz ya qo'shamiz degan ya bor bu yerda ya bor ya bor mana hadan keyin qur'oni karimda xuddi mana bu shakldagi nimani alomat qo'yib qo'ygan mana shu ham ya bu ham ya begi ham ya bu ham ya mana shu yani ko'rsanglar demak ikki harakat miqdorida cho'zinglar innahu ala rojihi la qodir innahu ala rojihi la qodir deb o'qilmaydi rojihi la qodir demak shu mana shu maddusiasuo hech qanday buni qiyinchiliki joyi yo'q qur'oni karimni shuning uchun o'qishlikda juda e'tiborli o'qing juda e'tiborli o'qing mana qur'oni karimdai alomatlarni ham bildiz vov wow, qo'shilgan paytda kichkina vovcha wow, qilib qo'yadi ya qo'shilgan paytda mana bu yani'sai qo'shib qo'yadi bu ham ya mana innahu hakaza bunday o'qiladi innahu deb mana vov wow, qo'shilyapti ko'ryapsizmi lekin qur'oni karimda bunday yozilmaydi qur'oni karimda bunday yozishni istamang qur'oni karimda mana ha bunday yoziladi keyin okay, vov wow, kichkina wow, vovcha qo'yilib qo'yilgan agar mabodo siz bunaqa vovchi yo'q bo'lgan mushafni qur'oni karimni o'qiyotgan bo'lsangiz ham shu qoida esingizda tursin shuni cho'zing ikkita hamma u ham oldindagi harf ham qarang oldindagi harf ham harakatli o'zidan keyingi harf ham harakatli demak hamiz bu nima bo'ladi bu humiz o'zganing er jins birligiga qo'shilib keldi shuning uchun kelgan shuning uchun vov qo'shilib turib innahu ala deb turib ikki harakat miqdord cho'zamiz degan narsa sizga miyangizga joylanib qolsin tushunarlik a qarang rojaahi qarang rojaihi mana xuddi mu shakl rojihi la ir roji qodir deb o'qimaymiz rojihila bunday o'qilinadi rojiihi la qodir qarang ha de o'rtada kelishligi keyin oxirida ya bor shuni rojiihi la qodir ammo qur'oni karimda bu shaklda yozilmaydi faqat bizni tushunishligimiz uchun yozdik buni rojiihi la qodir endi boring yana mana shu rojida de to'xtayman dedingiz qur'oni karimda to'xtash ham muhim qur'oni karimda shundayki sukunli boshlan ya'ni sukunli boshlanmaydi harakat bilan to'xtalmaydi masalan rojaahi kasraligi shu yerga nafasiniz yetmay qoldi to'xtashda qanday to'xtaysiz rojiihi deb turib hada sukuni bilan to'xtaysiz rojiihi unda bu cho'zib rojahi deb to'xtamaysiz hech qachon rojihin maluhu va ma kasab qarang lamda ham harakatlik hamiz mana bu ha hadomirimiz dommalik undan keyingi harf ham harakatlik bu shartga to'g'ri keldi madia ikki harakat miqtorii cho'zamiz maluhu vamakasab ammomaluhda to'xtamoqchi bo'lsangiz qanday to'xtaysiz maluhu deb to'xtamaysiz maluh maluh deb turib hada sukuni bilan to'xtaysiz mana shu maddi maddussilatu sug'ro shu maddussilatu sug'ro mana shu endi qur'oni karimda ikkita kalima bor ikkita kalima bor qur'oni karimda to'liq shart topiladi lekin ya'ni masalan shart topilmaydiyu lekin cho'zilinadi maddusa sug'ro qilib o'qilinadi va hafsda hafs ha bizni hozir qiroatimiz hafs an asim hafs an asim qiroatni o'qiganimiz uchun qiroatida hammasida shu qoidaga binoan qur'onda hammasi o'qilinadi faqat ikkita kalima bor bittasi to'liq muvofiq keladi bittasi muvofiq kelmaydi lekin qilinadi bittasi muvofiq keladiyu qilmaymiz nima uchun desa qur'oni karim bu qoida tushgandan keyin tushmaganda qur'oni karim tushdi biz keyin ulamolar bu qoidalarni topishdi shu qoidaga to'g'ri kelmaydigan ham kalimalar kelib qoladi bu qur'onni eshitib rasulullohdan yani xuddi shunday eshitib ha o'zini shayxidan u o'zini shayxidan xuddi shunday rasulullohdan shunday eshitilgan yani. u qaysilar furqon surasida vayaludi fihi muhana degan men yozmabman shuni hozir qarang yozaman qaranglar mana fihi mana fi muhana deymiz mana qarang qarang Ma ha ud domirimiz qarang mana bu ha ud domir oldidagi harf nima Ya. yoda harakat yo'q bunda yoqda harakat yo'q fi yoda harakat yo'q lekin qarang bu ha oldi harakatli bo'lmagandan keyin bu qonun qoidaga to'g'ri kelmaydi chunki biz aytdikki bayni meni nima dedik ikkita harakatli harakatli harfni oldida o'rtasi kelishi kerak dedik bu topilmay qoldiku lekin shunday bo'lsa ham fihi deb turib nima qilindi mana ya qo'yiladi fihi muhana fihi muhana deb turib ikki harakat miqdorda cho'zamiz bu furqon surasi ikkinchisi zumar surasida kelgan unda to'liq

qarang la kum mana bu domir ma domirimiz ha u domirimiz oldidagi harf harakatlimi nam harakatlik keyingisidagi harakatlik lekin nima uchun buni cho'zmaymiz chunki asim o'zini shayxidan u shayxidan u shayxidan rasulullohdan shunday eshitilgan yani. mana shu ikkala mda to'liq bunda to'liq qonun qoida topiladi qilmaymiz bunda qoida topilmaydi lekin sila qilamiz shunga e'tibor bering yarudohu lakum buni yarudohu lakum deb turib vov qo'yib o'qisa biz xato qildiz deymiz xato qildiz deymiz buni cho'zilmaydi yarudohu lakum bunda fihi muhani mana shu tanbeh bugungi darsimiz endi qaranglar endi qaranglar maddusila suroi bildinglar endi qaranglar inshaalloh bu silatul kubro xuddi shuni o'zi faqat shunga o'xshaydi illo illo mana shu hammizdan keyin hamza kelib qolgan mana shu hammizdan keyin hamudan keyin ha kelib qolsa hamza kelib qolsa u ikki harakat miqdorida emas balki to'rt besh harakat miqdorida cho'ziladi uni silatul kubro deydi inshaalloh unga alohida dars qilamiz mana bu yerda qaranglar malahu ahlada mana malahu ham xuddi shu shart faqat o'zidan keyin nima bor hamza bor o'zidan keyin hamza bo'lsa buni ikki harakat miqdorida emas balki to'rt besh harakat miqdorida cho'ziliadi malahu ahlada malahu ah buni ismini Maddu's silatul qubro deyiladi uni inshaalloh o'tamiz mana ikkinchibiza ila toamihi anna mana toamihi deb cho'zdik unda vovi ustiga mad qo'yilib qo'yilgan bunda esa yodi ustiga mad qo'yilib qo'yilgan ila toamihi anna tsuaimi agarda mana bu hadan keyin ha haudomirdan ha u domirdan keyingi harakatli harf hamza bo'ladigan bo'lsa u maddusilatul kubro deyiladi uni to'rt besh harakat miqdorida cho'zasizlar bugungi darsimiz mana mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi alloh taolo o'zi bu darslarimizni manfaatli qilgan bo'lsin keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh